muzokarachilarning aytishicha istanbulda rossiya va ukraina o'rtasidagi muzokaralarda ikki davlat jumhur raislari uchrashishi uchun yetarlicha olg'a siljish kuzatilgan ukraina tomoni turkiya kabi davlatlar yangi xavfsizlik tizimi bo'yicha kafil sifatida amal qilishini peshnod qilganini ma'lum qildi ukraina Moskvaning betaraflik haqidagi talabini ko'rib chiqishini biroq hudud bo'yicha murosaga bormasligini aytdi Rossiyalik muzokarachilar peshnoodlarni ko'rib chiqishlarini va ular haqida Jumhur raisi putinga hisobot berishlarini aytishdi turkiya Jumhur raisi rajab toyib erdog'an ikki tomonni urushga barham berishga chaqirdi turkiya mantiqai va xalqaro tinchlik va barqarorlik uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishdan qochmayapti biz qonuniy tinchlik haqida gapiradigan bo'lsak g'olib tomon bo'lmaydi deb hisoblaymiz mojaroning cho'zilishidan hech kim manfaatdor emas bu fojiaga chek qo'yish ikki tomonning qo'lida o'ylaymanki biz aniq va qat'iy qaror qabul qilish jarayonidamiz